Doxing. Bu nima va nega O'zbekistonda u allaqachon real muammoga aylangan? Doxing bu shaxsga oid ma'lumotlarni uning roziligisiz internetda e'lon qilish. Telefon raqami, manzil, hujjatlar va yozishmalar. Ko'pincha bunga shantaj, qasos yoki shunchaki shov-shuv sabab bo'ladi. Bunday holatlar tobora ko'paymoqda. Raqamlashtirish tezlashyapti, ma'lumotlar bazalari sizib chiqyapti. Telegram kanalidagi bitta post hype uchun va odam o'z xavfsizligi ustidan nazoratni yo'qotadi. Agar siz doxing qurboniga aylangan bo'lsangiz, darhol harakat qiling. Skrinshotlar va havolalarni saqlab qo'ying. 102 raqamiga murojaat qiling. Shuningdek, kiberhodisalarga javob beruvchi Milliy markaz UzCert'ga murojaat yuboring. Parallel ravishda platforma ma'muriyatidan kontentni olib tashlashni talab qiling. Doxing hazil emas. Bu oqibatlarga olib keladigan huquqiy buzilishdir. Fact Check.uz haqiqat himoyasida.